So'nggi paytlarda Shohruxni juda kamdan-kam hollarda ovoz yozish studiyasida uchratish mumkin. Buni anchadan beri radio yoki teleekranlarda bo'lmayotgan premyeralardan ham bilib olish qiyin emas. Shohruxning ta'kidlashicha bildirilayotgan takliflar orasida yaxshi qo'shiqning yo'qligi sabab qilib ko'rsatilmoqda. Lekin yosh ijodkor Timur tomonidan berilgan taklif kichik tanaffusga chek qo'ydi. Timur, biz uni kompozitor sifatida yaxshi bilamiz. Mualliflarda shunday odat borki, yozilgan asar hit bo'lishini sezib qolishsa, o'zlari ham kuylashlari mumkin. O'zi bastakor, kompozitor, aranjirovchi bo'lib, ko'p san'atkorlarimiz bilan ijod qilganman. Lekin shu ashulamga kelganda, nimagadir shu ashulamni o'zim aytgim keldi. Yuragi qomsab seni sog'inib Bexabarsan, bexabar. Shohruxi ijodi davomida ko'plab duetlar kuylagan, yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash uchun ham loyihalar tashkil etganidan xabarimiz bor. Hech kuzatganmisiz, uning hamma duetlari hit darajasiga ko'tarilgan. Bu duetdoshlar munosib tanlanganidan ham bo'lishi mumkin. Bu ashulani ancha o'ylaganman, nima qilishni. Ko'pchilik so'ragan bu ashulani va oxiri shunga kelib to'xtadim. Shohruh bilan birgalikda kuylashga maqsad qildim. Va Shohruhga jo'natdim ashulani. Shohruh eshitib ko'rdi. Yoqdi ashula. Mayli birga ijro etamiz deb. Mani elektron manzilimga ko'p yosh ijodkorlardan umuman bastakor ijodkorlardan ko'p qo'shiqlar kelib tushadi. Har xil takliflar bilan. Mana yaqin kunlarda Timurdan qo'shiq elektron manzilimga kelib tushdi. Men buni eshitib ko'rdim. Ashulla shunchalik yoqqanidan Timurni duet haqidagi taklifiga oxiri yo'q deya olmadim. Yana bir sum bu qora tun ko'zlaring qorasini sog'indim axir tushim. Beparvo bo'lmoqlikka qilaman ko'plab harakat. Ko'zguga termulganda ko'raman ko'zimdan nafrat. Timur qo'shiqni bir o'zi yakkaxon tarzda kuylashi mumkin edi. Shohruxni tanlash ham bejiz emas. Chunki Shohruxi ijodiga qiziqaman, eshitaman o'zi oldindan. Juda ham zo'r, kreativni ijodkor. O'zini yo'nalishiga, o'zini ko'p muxlislarga ega ijodkorlarimizdan biri. Nozik gulim gapir, ayriliqqa ne sabab? Qo'lingdan kelsa qutqar, sabrim bormoqda tugar. Xonandalarning bergan ma'lumotlariga qaraganda qo'shiq hayotiy voqeadan kelib chiqib kuylangan. Bu esa tarona o'z tinglovchisini tezroq topishiga yordam berishi ham mumkin. Bu ashulani mazmuni menga juda ham yoqdi. Bu ashulada yaxshilik bilan tugamagan sevgi bor. Odamlarning hayotida bunaqa narsa ko'p bo'lib turadi. Bu ashulani ma'nosi qisqa qilib gapirganda ikki yosh bir-biridan xafa bo'lib, lekin bir-birini ko'rishga yuragi oshiqsa ham bir-birini xabari yo'q bexabarligini ko'rsatganmiz bu ashulada. Qaylardasan, bu men uchun mafhum. Qaylardaman, qizig'i yo'q san uchun. Balki izlagansan, balki sog'ingansan, kechalari yig'lagandirsan, balki yo'q. Ko'pdan beri ashulalarimga video kliplar olmay keldim, lekin bu ashulaga klip olmasak bo'lmaydi. Ijodkorlar qo'shiq yozish jarayonini to'liq suratga olishimizga ruxsat berishmadi. Muxlislar hammasini o'zlari eshitib ko'rib baho berishlarini xohlashdi. Shunday ekan, premyerani o'tkazib yubormang. Timur bilan birga kuylagan duetimiz meni ko'nglimdagidek chiqdi. Shu Shohruh bilan qilgan bexabar taronamiz xalqimizga yoqadi degan umiddaman. Xudo xolisi tez kunda premyerani kutib qoling.